Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan Prezident maktabiga tayyorlov 4-dan raqamli amallar mavzusini ko'rib chiqishni boshlaymiz. Xo'p, ko'paytirish va bo'lishga oid misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi ko'paytirishga oid mantiqiy misol ekan. Buni hisoblashimiz uchun 2 ga ko'paytirganimda necha chiqishini topishimiz kerak ekan. Ya'ni bu oddiy misol ekan. 8 ko'paytirganimda 10272 chiqqan. Вот endi 2 ga ko'paytirgan necha son chiqishini topa olaman. 2 ga ko'paytirsam 2 ga 4 ko'paytiraman. 8 bo'ladi. 8 ni mana bu yerga yozamiz. И вот 2 ga 6 ni ko'paytiramiz. 2 ga 8 ni ko'paytiramiz 6, battilda 2 ga 2 ni ko'paytiramiz 4, dillik bilan 5 bo'ladi. 1 ga 2 ni ko'paytiramiz 2 bo'ladi. Shunda javobimiz 2568. Ya'ni A javob chiqdi. Tak, ikkinchi misolda aytilyaptiki, 4 ga ko'paytirganimda 9696 chiqdi degan. Ya'ni 9696 ni bo'lamiz 4 ga va A bilan B'ni topa olamiz. Tak, 4 ga bo'ladigan bo'lsak, 9 ichida 2 ta bor, 2 ko'paytiramiz 4 8 bo'ladi. 9 dan 8 ajratishimiz 1 bo'ladi, 6 bo'ladi, 16-chi to'rttalikdan. 24, 16, 0 bo'ladi, 9 ichida 2, 4 bo'ladi. Shunda mana 2, 4, 2, 4 bo'ladi. Shunda mana misolimiz ham 24 ga teng bo'ladi va plus 2424 k ga ko'paytirganimda 7272 chiqyapti degan. Buni topishimiz uchun nechini ko'paytirgan son chiqadi desek 3 bo'ladi. Kayimiz 3 ga ko'paytiramiz bo'lsak 12 ni 2 tushadi. Badalda 2 ga 3 ko'paytiramiz 6, dilligi bilan 7 ga teng bo'ladi. Ya'ni k ning qiymati 7 ga teng bo'ladi. 24 ga 7 ni qo'shadigan bo'lsak 31 ga teng bo'ladimi? Abi 24 misolni xatolik etib qo'yganmi deyman. Uzr adashman. K 3 ga teng-ku. 3 ga teng bo'lsa 27 bo'ladi. Shunday javob. 3-chi misolga o'tamiz. 3-chi misolimizda aytilyaptiki, quyidagi ko'paytmadan so'roq belgisi o'rnidagi sonni topishimiz kerak ekan. Buni hisoblashimiz har bittasini ko'paytirib chiqishga majbur ekanmiz. Ya'ni 3 ga ko'paytirganimda 3 kara 6 18 8 tushadi. Badalda 4 ga 3 ko'paytiramiz 12, dilligi bilan 13 ga teng bo'ladi. Ya'ni badalda 3 ga 3 ko'paytiramiz 9, dilligi bilan 10 bo'ladi. Badalda 2 ga 3 ko'paytiramiz 6, dilligi bilan 7 ga teng bo'ladi. 7 ga ko'paytiramiz keyingi ifodamizni. 7 ga ko'paytiradigan bo'lsak 6 kara 7 42. 4 dilda 7 ga 4 ko'paytiramiz 28, 4 dilligi bilan 32 ga teng bo'ladi. 3 dilda 3 ga 7 ni ko'paytiramiz 21, 3 dilligi bilan 24 bo'ladi 2 dilda. 2 ga 7 ni ko'paytiramiz 14, 2 dilligi bilan 16 ga teng bo'ladi. Endi ham 4 bachaga topishimiz shart emas ekan. Bizdan shuni o'zini qo'shib qo'ysak bo'ldi ekan, 8 tushadi. 3 ga 2 ni qo'shsak 5 bo'ladi. 0 ga 2 ni qo'shsam 2, ya'ni 2 ni qo'shsam 4 ga teng bo'ladi. 7 ga 4 qo'shamiz. 11, 11 ga 9 ni qo'shadigan bo'lsak 0 bo'ladi. Ya'ni 0 45 ga teng ekan bu misolimiz yechimi. 4-chi misolga o'tamiz. Bunda 3 burchakni qiymatini topa olishimiz kerak va so'roq belgisi o'rnidagi ifodani topishimiz kerak ekan qiymatini. Buni hisoblashimiz uchun 5 ga ko'paytirganimda 16235 ga teng chiqadi degan sonimiz. Xo'p, buni topish uchun 16235 ni bo'lamiz 5 ga. 5 ga bo'ladigan bo'lsak 16 ning ichida 3 ta bor, 3 ga 5 ko'paytiramiz. 15 bo'ladi.
16'dan 15 75'ten 1 bo'ladi, 2 bo'ladi. Takmam tugam 2 deb beramiz. 2 ga 5 ko'paytiramiz. 10 2 tushadi, 3 tushadi, 23 tushadi. 5 talidan 4 va 4 ga 5 ko'paytiramiz. 20 3 5 7 bo'lar ekan. Tak 7 bo'ladi bu ifodamiz. Shunda uchburchagimizning qiymati 4 ga teng bo'ladi. Bu manba ham 4 ga teng bo'ladigan bo'lsa, endi buni 4 ko'paytirib hisoblab qo'yamiz. 4 kare 7 28 8 tushadi. 2 dilla 4 kare 16 16 bo'lsa, dilligi bilan 18 bo'ladi. 2 ga 4 ko'paytiramiz 8, dilligi bilan 9 bo'ladi. Ya'ni javobimiz 988 ga teng bo'lar ekan. Xo'p, tushungan bo'lsangiz, 5-savolga o'tamiz. 5-savolda dumaloqni ko'paytirganimizda 12000 700 ga teng bo'ladi degan. Xo'sh, buni topishimiz uchun 4 ga nechini ko'paytirsam 0 bilan tugaydi. Bu albatta 5 bo'ladi, ya'ni 5 ga ko'paytirganimizda shu ifodamiz kelib chiqadi. 5 ko'paytiramiz. Endi 5 ni nechchi ko'paytiradigan bo'lsam 12 chiqadi. Mana 2 ni olamiz. Endi tekshirib ko'ramiz. 5 ga 4 ko'paytiramiz. 0 2 dilda. Tak 5 ga 5 ko'paytiramiz 25, 2 dilligi bilan 27 bo'ladi. Tak 2 dilda 5 ga 2 ni ko'paytiramiz 10, dilligi bilan 12 ga teng bo'lar ekan. Shunda bizda bu ifodamiz 2 ga teng chiqdi. Bu ifodamiz 5 ga teng chiqdi. Tak endi mana 4 burchakni topa olishimiz uchun ayirib tashlaymiz ifodamizni. Ayirib tashlaganimizda 2 dan 0 ayirib tashlasam 2, 7 dan 2 dan 7 ni ayirib tashlasam 5. Tak 3 dan 2 ni ayirib tashlasam 1 bo'ladi. 152 bo'ladi. To'g'ri tushadi. Ivot bu ifodamizdan nechini ayirib tashlasam 0 chiqadi. 1524. Endi 254 ni nechchi ko'paytiradigan bo'lsam 1524 bo'ladi. Tek buni topish uchun bizda 6 ni olishim kerakmi? 6 ni olishim kerak ekan. 6 ga ko'paytiramiz 24. Xullas, bu ifodamiz yechimi 3 burchagimiz 2 ga teng chiqdi. Dumaloqimiz 5 ga teng bo'ldi. 4 burchagimiz 6 ga teng bo'ldi. Javobimiz 256 ekan. Tak, 6-chi misolga o'tamiz. 6-chi misolda 4 ga nechchini ko'paytirsam 700 bo'ladi. Albatta 175 ni. Shunda bizda ifodamiz 75 ga 5 ga teng bo'lar ekan 4 burchakni qiymati. Xo'sh, 5 ko'paytiradigan bo'lsa 875 chiqadi. To'g'ri. Tak, tushungan bo'lsangiz, 7-chi misolga o'tamiz. 7-chi misolda 4 burchakni qiymatini topa olishimiz kerak. Undan ham oldin ifodalarimizni qiymatini topa olishimiz kerak ekan. 3 burchakni nechchini ko'paytiradigan bo'lsam, bu noma'lum. Xo'sh, qanday topsak bo'ladi? Tak, qo'shib chiqamiz. 189 ga qo'shib yuboradigan bo'lsam 4 bo'ladi. 1 dilda 2 degan 1 dilda bo'ladigan bo'lsa 9, 9 ga 6 bo'ladi. Yana 1 dilda bo'lsa 14 bo'lish uchun on 3 bo'lsa 3dan 1 yaptaysa 12 bo'ladi. Xo'sh, 9 bo'ldi. 1 dilda 3dan 1 yaptaysa 9 8 bo'ladi. 2 1 bo'ladi. Endi qaraylik. Nechchini ko'paytirganimda quyidagi son ifoda hosil bo'ladi. Xo'p, 6 ni faqatgina 2 ga ko'paytiradigan bo'lsam 2 ko'paytiradigan bo'lsam 1264 ga teng bo'lish kerak ekan. 2 2 ni ko'paytirsam 4 bo'ladi. Mana bu 3 ga teng bo'lar ekan.
Tekshirib ko'ramiz. 2 2 ni ko'paytiramiz 4, 3 ga 2 ni ko'paytiramiz 6, 2 ga 6 ni ko'paytiramiz 12 chiqyapti degan bo'lsam, quyidagi son chiqyapti. Vot buni ham qiymati 3 ga teng bo'ladi. 3 ko'paytiradigan bo'lsam 1896 chiqadi. Shunda bizda javobimiz 23 bo'ladimi? 23 A javob ekan. Tak, tushungan bo'lsangiz 7-chi misolga o'tdik, 8-chi misolga o'tamiz. 8-chi misolda ABC'nin qiymatini topishimiz kerak ekan. Xo'sh, 6 ga teng bo'ldi degani ko'paytirganimizda mana bu yerimiz 6 ga teng bo'ldi. Buni qanchadan oldim? Chunki pastda 6 tushyapti. Endi A ga'ni ko'paytirganimda 6 chiqyapti ekan. 6 bo'lishi uchun nechiga teng bo'lish kerak? Tak 31 bo'lsa, 36 bo'lsa bo'lmasa kerak. 2 3 4 bo'lsa ha, 4 ga teng bo'lar ekan. 4 ga 4 ko'paytirsam 16, 4 ga 5 ko'paytirsam 20, bir dilligi bilan 21 bo'ldi. O'sha yerdan kelib chiqdi. Vot endi 21 bo'lsa 2 dilda bo'ladimi? 4 ga 2 ni ko'paytiramiz 8. Tak 8 bo'lsa 2 dilligi bilan 0 bo'lar ekan. Ya'ni bir dilda ko'paytiramiz 24, 25 ga teng ekan. 2 ko'paytiramiz. Tak 2 ko'paytiramiz 8, 2 ko'paytiramiz 0, 2 ko'paytiramiz 4 dilligi bilan 5 ga teng bo'ladi. 2 ko'paytiramiz 12. Evet, endi 3 ga ko'paytiramiz. A ning qiymati bizda 4 ga teng bo'ldi. Tak B ning qiymati 5 ga teng bo'ldi. Endi C ning qiymatini topib chiqamiz. 3 ga ko'paytiramiz 12 ni x tushadi. 3 ga 5 ko'paytiramiz 16. Dilligi 3 ga 5 ko'paytiramiz 15, dilligi bilan 16 bo'ladi. 3 ga 2 ni ko'paytiramiz 6. 6 dilligi bilan 7 ga teng bo'ladi. 3 ga 6 ni ko'paytiramiz 18 ga teng bo'ladi. Shuni solamiz 8 ga teng ekan, ya'ni javobimiz 458. C javob. Xo'p, videomiz yoqqan bo'lsa like bosish esingizdan chiqmasin. Yaqin do'stingizga, sinfdoshingizga misollarimizni, YouTube'dagi darslarimizni jo'natib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ketgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar.